Mana, bo'ldik. Unaqa yopilmaydi. Умный bino bu, bunaqa mashina ko'rganmisan? Mana bunaqa yopiladi bu. Ha, mana bir paytlar minganman. Minganmish. Mana. O'zi bu juda ham zo'r ekan. 1 tonna tortadi deyapsiz, ha, zo'r ekan. Bozorda arava tortamanda, bir tirikchilik uchun olman. Ha, shuni sal kelishtirib qilib bering. To'g'ri tushundik. Bu 1 tonnalik, yarim tonnaligini beray, narxi ham arzonroq. O'zi arzon narxda beryapmiz. 12 ta bo'layotgan biz chiqaramiz. Golf car, skuter, velosiped. Mablag'ni changlarni artib, chiroyli qilib tozalab qo'yinglar. Har bir kelgan mijozni xursand bo'lib ketishi kerak. Ha, shuni bir xo'jayiningizdan bo'lsa ham arzonroq qilib so'rab bering, iltimos. Mayli, sizni sharoitingizni tushundim. Mana xo'jayin o'zlari kelib qoldi. Bizdan mijozlar doimo rozi bo'lishi kerak. Iye, o'rtoq, assalomu alaykum. Qaysi shamollar uchirdi? Bormisan? O'rtoq, o'shanda senga sal noxolik qildim. Agar kechira olsang, mani kechirgin. Ha, to'ylaringizda Kimni? xizmatda bo'lamiz. O'tir, o'tir, og'ayni. Ha, sizdek odamlar bilan ishlashganimizdan xursandmiz. Voy, sizni to'yingizda boru axborotga ham o'yinga tushaveramiz. Nima deyapsiz? Boramiz to'yingizga, xudo xohlasa. Mayli, mayli. Ha, xo'p, xo'p.